O'tgan haftada prezident Almazbek Atambayevning Moskvaga qilgan safari joriy haftada qirg'iz, rus va xalqaro matbuot tomonidan keng tahlil qilina boshlandi. Mazkur safar ikki jihati bilan avvalgi safarlardan ajralib turadi. Birinchidan, Atambayev va Putin muzokaralardan so'ng hech qanday shartnomalarni imzolamadi. Putin bu safar Atambayevga hech qanday va'dalarni bermadi. Ikkinchidan, Vladimir Putin prezident bo'lganidan beri birinchi marta Qirg'izistonni Kirgiziya deb atadi. Bungacha Putin qirg'iz rasmiylari bilan uchrashuvlari chog'ida va rasmiy chiqishlarida Qirg'iziston deb gapirar edi. Киргизия наш надежный партнер, с которым у нас складываются стратегические действительно отношения. Киргизия стратегик алоқаларимиз шакилланган ишончли ҳамкоримиздир. Ҳамкорлигимиз янада ривожланяпти. Бунга Россиядаги қирғиз муҳожирларининг сони жуда кўп экани ҳам яққол мисолдир, деб айтган Владимир Путин учрашуви чоғида. Таҳлилчилар Атамбаевнинг Москвага сафар қилишидан мақсад Путинни Қирғизистон Россиянинг ишончли ҳамкори эканига ишонтириш бўлганини айтмоқдалар. Чунки 2016-yil boshida Atambayev Qirg'iziston yirik loyihalarini amalga oshirishda Moskvadan voz kechganini aytganidan so'ng Qirg'iz parlamenti Rossiya bilan imzolangan qator davlatlararo shartnomalarni bekor qilgan edi. Shundan so'ng Moskva matbuotida Qirg'iziston qoralangan maqolalar paydo bo'lgan, ayrim nashrlarda esa Qirg'iziston Rossiyaga dushman bo'layotgan davlat sifatida tilga olingandi. Rossiya taraf Qirg'izistonga bergan va'dalarini jalpisan atqarilgan yo'q, atqarilmaganligim. Rossiya Qirg'izistonga bergan va'dalarini bajara olmadi. Qirg'iziston shu munosabat bilan Rossiya bilan imzolangan shartnomalarni bekor qilganidan so'ng Moskva bunga norozilik bildira boshladi. Mamlakatda ijtimoiy iqtisodiy vaziyat og'ir bo'lib turgan bir paytda Atambayevga Kremlga o'xshagan dushmanning sira keragi yo'q. Shuning uchun Qirg'iz prezidenti Moskvaga borib, Kreml bilan aloqalarini yumshatishga urinib ko'rdi, dedi siyosatchi Ravshan Jeenbekov. Rossiyalik tahlilchi Arkadiy Dubnov esa xalqaro matbuotga bergan suhbatida aytishicha, bu safar eng avvalo Moskva va ikkinchi navbatda Bishkek uchun siyosiy zarurat edi. Chunki Kreml Qirg'izistonga munosabati o'zgarmaganini ko'rsatishi ortidan o'z obro'sini tiklashga harakat qildi va uchrashuvda Putinning qirg'iz mehnat muhojirlarini eslab o'tishi ham bejiz emas. O'zining emotsionalligi, ochiqligi va ayrim paytlarda siyosiy nokorrekt bildiruvlari bilan mashhur bo'lgan prezident Atambayev esa Putinga qirg'iz elitasi va oddiy odamlar orasidagi salbiy emotsiyalarni yetkazdi, deb hisoblaydi Arkadiy Dubnov. Elmurod, Ozodlik radiosi, Bishkek.